Qodir. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin was salatu was salam ala rasulina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma a'inna ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Allohumma taqabbal minna hadhihi as-salata isha ma sunnatayha va dhikri va nafs va farna jami' nuqsanatina bi fadlika wa karamika. يا خير Allohim parvardigor olam, bu go'zal baytingni bu jamoamiz bilan Allohim tavof ayladik. Yo Robbi, qalblarni kashf qilgan zot o'zingsan, barchasidan xabardor zot o'zingsan. Biz nima xatoyu nima to'g'riligini Allohim mukammal darajada bilmaymiz. Allohim, o'zinggagina tavakkul qilib bu amallarimizni ado etdik. Allohim, xato nuqsonlarni ko'paytirib kechirgin. Allohim, bu go'zal baytingga bergunlikka Allohim yetkazdirding. Bu go'zal yaratgan yo Robbi, bu baytni tavofga yetkazdirding. Allohim, Rasulingni Allohim hadislariga muvofiq bizlarga jahannamda Allohim bu jismimizga, bu ko'zlarimizga ko'rishlikka Allohim harom qilgan Parvardigor olam. Yo Robbi, Parvardigor olam, bu qilgan tavoflarimizni Allohim gunohlarimizga kaforat etib, yo Robbi, bu harami sharifingdan yo Robbi gunohlardan pok bo'lib, onadan yangi tug'ilgan chaqaloqdek chiqishlikni barchamizga nasib etgin. Yo Robbi, bu jamoamiz bilan turib Parvardigor olam bu baytingni tavof aylab duoga qo'l ochib so'raymiz Parvardigor olam. Yurtimizda Parvardigor olam bizlardan duo umidvor bo'lgan jamiki bemorlarning haqqiga duo qilib so'raymiz. Allohim, o'zing ularga shifoi komila, shifoi ojila ato etgin. Befarzandlarga farzand so'raymiz. Allohim, o'g'il farzand umidvorlarga o'g'il farzand so'raymiz. Qiz farzand umidvorlarga qiz farzand so'raymiz. Alloh subhanahu va taologa farzandlarni baxti, iqboli, baxti saodatini umidvor bo'lganlarni Allohim Parvardigor olam haqqiga duo qilib so'raymiz. Allohim, ularga farzandlarga shunday bir baxt saodat bergin. Farzandlarga shunday bir o'zlariga munosib halollar nasib etgin. Barchalariga istak xohishlariga ko'ra soliha kelinlar, soliha kuyovlar ato etgin Parvardigor olam. Yo Robbi, Parvardigor olam, musofiratda yurgan farzandlarimizni mana bu manzillarga kelishimizga sabab bo'lgan farzandlarimiz haqqiga yo Robbi.